2 oydan bana aloqa qilajak bo'lsam, yaxshi turmay turibdi. Aloqa vaqtida uxlab qolib turibdi. Xohish pasayib ketdi. Вообще, avval haftada kamida 3-4 marta bo'lar edi. Hozir oyda 3-4 marta bo'ladimi, yo'qmi, bilmayman. Hamma narsa yaxshi, yeb-icharim yaxshi. Lekin bir shu atadoni vaqtida uxlayman, ozgina ichaman, chekaman. Bo'ldi, boshqa narsa yo'q. Deb yonimga bir bemor kelib turibdi. Bu bemorni biza tekshirsak, yana shikoyatini eshitdingizlar-ku, uxlamayman vaqtida ichadi, chekadi. O'sha narsa bu bemorda qon aylanishini pasaytirib bergan, jinsiy holatda gormonlarni dabdala qilib tashlagan, prolaktin oshib ketgan, erkak qiladigan testosteron gormoni tushib ketgan, yana aytganimdek qon aylash ham pasayib ketgan. O'sha holatlarni biz aniqladik, bemorni rejimini to'g'irladik. Birinchi navbatda rejim. Ya'ni uykuni to'g'irlash kerak, to'g'ri ovqatlanish kerak, harakatni qilish kerak, suvni to'g'ri ichish kerak, ya'ni kamida 1,5-2 litr. Plus Kegel mashqini ham qo'shdik. Bemorimizga zararli odatlarni yo'qotdik, bu yerda gormonlarni to'g'irladik. Ana bemorda hozir jinsiy xohish ham oshib ketdi, jinsiy quvvat ham oshdi, ereksiya ham zo'r. Bu gap bilan nima deyman? Liboy kasallikni sababini aniqlab, xudo xolasa davolasa bo'ladi. Birinchi navbatda sababini aniqlash kerak. Sababini aniqlamayın, to'g'ri diagnoz qo'ymayın, lecheniya qilib bo'lmaydi. Buni har bir vrachni o'zi qiladi. Ya'ni terapevtlikini qiladi, andrologligini, ginekologligini. Agar sizda shunday muammo bo'lib turgan bo'lsa, bemalol ko'rikmaga kelishingiz mumkin.